Mavzuyumning dolzarbligi shundan iboratki, allamning ishdagi o'zaro bog'lanish, samarali usul vositalaridan foydalanish hozirgi kunda katta ta'lim tarbiyaviy ahamiyatga egadir. Xususan prezidentimizning 2021 yil 19 martdagi 532 sonli qarorida fizika sohasidagi ta'lim sifatini oshirish va ilmiy tadqiqotlarni rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori qabul qilingan va ana shu qarorda belgilangan vazifalarga asosan magistrlik ishim dolzarb hisoblanadi. Magistrlik dissertatsiya ishimning maqsadi magistrlik dissertatsiya ishimning maqsadi fizikaning optika bo'limini integratsion yondashuv asosida o'qitishda kasbiy kompetensiyani shakllantirish metodikasini ishlab chiqishdan iborat. Obyekt sifatida esa umumiy fizikani o'qitishda fizika fanini o'qitiladigan ta'lim yo'nalishlari bo'lgan oliy ta'lim muassasalarida umumiy fizikaning optika bo'limini o'qitish jarayoni belgilangan. Magistrlik dissertatsiya ishimning maqsadidan kelib chiqqan holda bir qator vazifalarni belgiladik. Jumladan magistrlik dissertatsiya mavzusiga tegishli o'quv ilmiy adabiyotlarni asosda ma'lumotlarni tahlil qilish va fizikani o'qitishda integratsion yondashuvning metodik asoslarini o'rganish. Optika bo'lim mavzularini biologiya, geologiya, kimyo yo'nalishi talabalari uchun integratsion yondashuv asosida o'qitish usulini ishlab chiqish. Optika bo'limini integratsion yondashuv asosida o'quv pedagogik va axborot texnologiyadan foydalanish usullarini ishlab chiqish va integratsiyalangan dars ishlanmalarini ishlab chiqish. Tadqiqotning ilmiy yangiligi quyidagicha: dissertatsiya mavzusiga tegishli o'quv ilmiy adabiyotlardan demak ma'lumotlar to'planib tahlil qilib uning integratsion yondashuvining metodik asoslari o'rganildi. Optika bo'limini biologiya, geologiya, kimyo yo'nalishi talabalari uchun integratsion yondashuv asosida o'qitish usuli ishlab chiqildi va optika bo'limi integratsion yondashuv asosida o'qitishda pedagogik axborot texnologiyalarini qo'llash va foydalanish usullari ishlab chiqildi. Integratsiyalangan dars ishlanmalari ishlab chiqildi va ishlab chiqilgan dars ishlanmalari amaliyotga joriy qilindi. Demak, magistrlik dissertatsiya mavzui 3 bobdan iborat. Birinchi bobida fizikani o'qitishda integratsion yondashuvning metodik asoslari va adabiyotlar sharhi deb nomlanadi. Bu bobda oliy ta'lim tizimida fizika fanini integratsiya asosida takomillashtirish yuzasidan olib borilgan tadqiqotlar tahlil qilindi. Xususan xorijiy davlatlarida von Bertalanffi, Imboden va MDH davlatlarida Suvorov, Timnikov, respublikamizdan esa Xudoynazarov, Alimardanov va boshqa bir qancha olimlar oliy ta'lim tizimida fizika fanini integratsiya asosida o'qitish yuzasidan tadqiqotlar olib borgan. Xo'p, keyin ikkinchi mavzuyim o'quv fanlaridagi integratsiyani rivojlantirish bosqichlari haqida ma'lumot berilgan. Bu yerda integratsiya haqida integratsiya tushunchasi 18 asrda Spencer tomonidan izohlangan. Integratsiya bu ayrim bo'laklarning yoki elementlarning bir-biriga qo'shilishi yoki bir butunga aylanishidir. Integratsiyaning quyidagi turlari keng tarqalgan. Bu obyektiv integratsiya, konseptual integratsiya, nazariy integratsiya va muammoli integratsiya. Bizning magistrlik dissertatsiya ishimiz nazariy va muammoli integratsiyaga taalluqli hisoblanadi. Ya'ni nazariy integratsiyada ilmiy tushunchalarni aks ettirish, muammoli integratsiyada esa fanlar aro muammolarni tahlil qilish, uni ifodalash. Endi integratsiyani amalga oshirish bizlarga bilimlarning izchilligini yoki fanlar aro bog'lanishni o'qitishni yaxshi yo'lga qo'yishni yoki o'quv pedagogik faoliyatni optimallashtirishga va faollashtirishga hissa qo'shadi. Xo'p, 3-chi mavzuyimizda bo'lajak mutaxassislarning kasbiy kompetentligi. Kasbiy kompetentlik deganda biz mutaxassislik tomonidan alohida bilim va malakalarga egallanish emas, balki har bir mustaqil yo'nalish bo'yicha integrativ bilim va ko'nikmalarning harakatlarning o'zlashtirishini nazarda tutiladi. Keyingisida mana 2-bobda
İkinci bapta bu fizikanın integrasyon yoldaşı okutuş, asasda okutuşunu, yoldaşını amalga aşırış usulleri getirilgen. Demek bu yerde fizikanın biyoloji, geoloji, kimya yönelişleri için integrasyon yoldaşı asasda okutuş usulleri getirilgen. Yani grafikten görüntürtük ki demek ümumi fizike, biyolojide, kimyada ve geologiyada her bitta bo'lim qancha soatdan o'tilishi ve bizga taalluqli bo'lgan qismi ya'ni optika bo'limi geologiyada 6 soat, biologiyada 4 soat ve kimyoda 10 soat ajratilgan ekan. Keyin mana demak birinchisini olib qaraydigan bo'lsak fizikani biologiya bilan bog'lab o'qitish bu yerda bir qismi keltirilgan o'qitish usulini. Demak bu yerda yorug'likning sinishi qonuni va qaytish qonuni linzalar haqida fizikadagi to'liq ma'lumotga ega bo'lgan biologiya talabasi bu demak ko'zning biofizik mohiyatini umuman ko'zlarda tasvir hosil bo'lishini tub mohiyatini anglab yetadi. Keyingisida esa geologiya bilan bog'liqligi ko'rsatilgan, ya'ni bu yerda yorug'likning sinishi va qaytishini olib qaraydigan bo'lsak, geologiyada seysmoqidiruv razvedka, ya'ni seysmoqidiruv usuli bor. Seysmoqidiruv usuli orqali nur yuborib, uning tarkib, litologik tarkib o'rganiladi, jismlarning yoki tog' jinslarining yoki keyingisida fizikani kimyo yo'nalishlari bilan integratsiyasini olib qaraydigan bo'lsak, bu yerda ham demak keltirilgan yorug'likning spektroskopiyasi yoki spektrlar haqida o'rgansa, kimyoda esa o'sha spektrlar nurlar orqali o'sha moddaning kimyoviy strukturasi, uni qanday tuzilganligini ham ko'rish mumkin. Ya'ni bir nechtalar keltirilgan. Xo'p, 3-bobda tadqiqot natijalari va muhokamasiga bag'ishlangan. Bu bobda biz demak, fizika o'qitishda innovatsion ta'lim texnologiyalaridan foydalanish usullari keltirilgan. Misol uchun mana olib qaraydigan bo'lsak, grafikda ta'lim oluvchining diqqatining vaqtga bog'liqligi keltirilgan. Agar bu yerda faqat ma'ruza o'tirganda, demak diqqatni pasayishini ko'rishimiz mumkin. Agar biz darsni ko'rgazmali namoyish, amaliy bajarish va turli metodlardan foydalanganimizda diqqatni o'sishini ko'rishimiz mumkin. Xuddi shuni esda qolish darajasi bilan bog'liq qaraydigan bo'lsak, agar biz ko'rish, eshitish va o'zimiz amalda bajarish, ya'ni hamma sezgi organlarimiz orqali ma'lumotlarni qabul qilishga harakat qilsak, unda demak diqqatni oshishi kuzatish mumkin. Eshitishda esa diqqat esda qolishda kam pasayishini ko'rishimiz mumkin. Xo'p, 2-mavzuda optika bo'limini integrat o'qitishda axborot texnologiyadan foydalanish usullari keltirilgan. Bu yerda ya'ni fizikada hamma tajribalarni biz laboratoriya sharoitida ko'rsata olmaymiz. Biz buni kompyuter texnologiyalaridan foydalangan holda modellashtirib ko'rsatishimiz mumkin. Shunday dasturlardan biri FIT dasturi hisoblanadi. Ya'ni bunda buni qulaylik tarafi o'qituvchi alohida dasturlash tilini bilishi kerak emas. Bu yerda FIT dasturida ya'ni modellashtirib ko'rsatilgan. Bu yerda fizika ham bor, biologiya, kimyo va bir nechta biologiya, kimyo, matematikalarga oid qismi ham bor, ya'ni FIT dasturida. Mana misol uchun oddiy bitta ko'radigan bo'lsak, ko'z va rangli ko'rishni ko'radigan bo'lsak, bu yerda biz ma'ruza o'tib, buni amaliy o'zimiz ko'rsatib bersak, misol uchun qaraydigan bo'lsak, talabalarga yanada xo'p, bu yerda ko'ramiz, mana agar video ko'ringanda mana agar ko'taramiz, mana qizilni ko'tarsak, bu yerda qizil nur keladi-da, buni ko'zida miyasida tasvirni qizil ko'rsatadi. Xuddi shunday mana yashilni olib qarasak, yashil ko'rsatadi, ko'kni olib qarasak, ko'k ko'rsatadi va bularni aralashmasidan har xil ranglar hosil qiladi. Biz talabalarga mana shu birinchi mavzuni tushuntirib berib va ko'z va rangli ko'rishda xuddi shunday rangli ko'rishni biz mana shunda amaliy FIT dasturida ko'rsatib berganmiz. Yoki keyingisida yorug'likning sinishi linzalarda tasvir hosil qilish. Bunda ham mana linza bilan buyum orasidagi masofani o'zgartirgan holda tasvirda o'lchami kattalashgan, kichiklashganligini yoki yig'uvchi linzani o'rniga sochuvchi linzani qo'yib, bu yerda buni tasvirni o'zgartirishimiz yoki bu yerda qalamni tasviri hosil bo'lyapti. Agar mana bu yerga bosadigan bo'lsak, bu yerda boshqa pigmentlar yoki nimadirlar tasvirlarni ko'rishimiz mumkin. Ya'ni talabalarga o'sha linzalarda tasvir yasashda tasavvurga yanada yaxshi keltira olish uchun biz FIT dasturidan foydalanib ko'rsatganmiz. Keyingisi 3-bosda mana shu integratsiyalangan dars ishlanmalarini amaliyotga joriy qilganmiz. Amaliyotga joriy qilish natijasida biz ikkita guruh tanlab oldik, ya'ni tajriba guruhi va nazorat guruhi.
Demek tecrübe grubu da Sadık Ustaz'da grubunu aldık. Tecrübe grubu da Profesör Kurban Ustaz'da grubunu aldık. Ve bunlardan bana grafikten görüntü ki bana bu yerde tecrübe grubunu ki bu ise nazarat grubunu ki bana bilir bakalım. Demek bunların üstüne görüşümüz mümkün. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, magistrlik dissertatsiyasiga mavzusiga tegishli o'quv ilmiy adabiyotlar tahlil qilib to'planib, fizikani o'qitishda integratsion yondashuvning metodik asoslari o'rganildi. Hamda optika bo'limini biologiya, geologiya va kimyo yo'nalishlari talabalari uchun integratsion yondashuv asosida o'qitish usuli ishlab chiqildi. Optika bo'limini integratsion yondashuv asosida o'qitishda pedagogik va axborot texnologiyalaridan foydalanish usullari ishlab chiqildi. İkincisi, ilmi işler ruhatta ve Rahmat buldun mu? Rahmat kodak olmaz. Rahmat. Savallar, rahmat. Ben de savallar. Ha, bakma. Avaz mıydı? Yani, fiyat ders Muhammed'i yaptık. Bu kaç tında o? Bu Java muhtıda yaratılgen. Yok, yok, kaç tında o? İngiliz tında. Ha, İngiliz dilde, ha, İngiliz dilde. Onu bilersin mi Özbek? Bir iki yerlerde ben konuşmuyor ki. Yani. Ha, ha. Öşe numaraları var. Bunu... Demek... İngiliz dilde kıyansız da... Hareket sana değil ama şu Özbek dilde yok. Özbek hiç olmasa Özbek dilde yani numaraları var. Ha, çınar istiyoruz bize... Yok, demin yapmayın. Rahmet. Anaqa ustoz bizlar demak dasturga o'rnatganimizda buni demak ingilizcha versiyasi bor edi, keyin onlayn ko'rsatsam bo'lar internetda. Onlayn ko'rilganda u yerda demak ochiq free, ya'ni anaqa bor ekan, har tikka ishlatish. Yo'q, men bu savol berishimni sababi shuncha deydi. Demak, bu rostdan ham ajoyib. Tushundim. Ha, proyekt. Agar sizga o'xshagan mana ishlar sizlar mana qilyapsizlar. Oligina o'zbek tilida hech bo'lmasa o'zingizni degan ishlarni agar o'zbek tiliga tarjima qilinsa edi o'sha internetni yoshlar uchun rahmat yana savollar marhamat Bobojon ikkita grafika Buni ma'ruza o'tganda bizlar tezkor savol javob va test tuzib o'quvchilarni o'zlashtirish darajasini baholadik. Demak, mavzu o'tildi. Demak, mana bu 40 minutdan keyin telefon pasayishini qarab baholadik. Bora-borada hozirgi bir shakldan ikkinchi shaklga o'tishda fikr tushunardi. 40 minutdan keyin aytaylik e'tibor 25%ga tushib qolyaptimi? 25%ga tushib qolishini qarab baholadingiz. Xo'p, ustoz, demak bu yerda 4 pog'onali metoddan foydalandik bu yerda. 4 pog'onali metoddan foydalanganda, demak birinchi o'qituvchi ma'ruza o'tadi, tushuntirish, ya'ni 4 pog'onali metod birinchi tushuntirish, keyin o'sha tushuntirgan narsani amaliy o'zi ko'rsatib berish, namoyish qilish va uchinchisi o'sha namoyish qilinganda talabalarni o'zi ham bajarish, o'ziga ko'rsatib bajartirish. Va nasi bu buni darsga baholaydimi? Dars vaqti baholanadi. Savol javob undan keyin testlar qatnashib o'shaga javob berib bor. Keyingi grafik. Xo'p, eslab qolish masalasi 7 kundan keyin qadr eksponensial kamayishi bo'ladi. Bu qanaqa bo'lib baholanadi? Bunda ham ustoz o'sha yuqori keyingi oldingi grafikda bu ham bunday aytganda davom etsak ham bo'ladi. Ya'ni nimaga? Mana bu 2 soat degani o'sha dars davomida, ya'ni tezkor savol javob tezkor orqali buni eslab qolish darajasini baholadik, baholarga qarab va keyin bir haftadan keyin keyingi darsga kirib, qatar bo'yichami, qatar bo'yichami? Qatar bo'yichami. Biz bitta gruppani oldik-da. Biologiya yo'nalishidan bitta gruppani oldik. Bittasi 52 talik, ikkinchisi 55 talik. Tajriba guruh, tajriba va sinov nazorat guruhlariga ajratildi. Mana misol uchun geologiyada sizlar aytyapsizlarki optika bo'limini geologiyada 10 soat o'qitiladi, to'g'rimi? 10 soat geologiyada 10 soat, kimyoda 10 soat. 10 soat o'qitiladi. Integratsion yondashuv asosida o'qitish taklif qilasiz. Misol uchun geologiyada. Вот nechta geologiyadagi hodisalarni oldinglarda optika bilan integratsiya qildingiz?
Hatta işte bu çünkü ben bir yazılgen linze, hatta sintez yok ki başka nasıl yok ki genelde ben bilmem sesimi kurpadan optik buradan uçaş falan bundan bir metot yok. Kanka, kanaka metotla alındı da iyi integrasyon kurdu. Çünkü 6 saat geçtiğe optik bölümü kurtuluş, böyle damla edicilerin pek tarifaları var. Bunun için de buraya çalışırsın. Güzel kem. Evet. Çünkü kanka 10 tane, 5 tane, 4 tane değil mi? Ustoz, mana umumi fizika kafedrasini har birta yo'nalish bo'yicha ishchi o'quv rejasi bor. Ushbu o'quv rejada keltirilgan mavzularni oldik. Demak, o'sha mavzularga mos buni har birtasi uchun qaysi mavzuga, ya'ni fizikada qaysi mavzular o'tiladi va u geologlarga qaysi mavzularda kerak bo'ladi. Hammasini oldikda qo'yib jadval qilib keltirib chiqarganmiz. Geologiyadan 15 ga yaqin bo'ldi, ustoz. Buni aniq geologiyadan ko'p bo'ldik. Qanaqa protseslar oldinglarda optikaga bog'ladinglar. Yo'q, bu yerda magnita qidiruv bor, elektro qidiruv usuli bor. Ya'ni ularning tilida magnitorazvedka, elektro razvedka deyiladi yoki seysma razvedka usuli. Mana shu usullar orqali demak, tarkibini o'rganishda fizikada qaysi mavzular o'sha kerak bo'ladi. Ya'ni ular ham ishchi o'quv rejasida ham hammasi o'rganib chiqqanimizda haqiqatdan ham ularning bo'limiga mos va o'shanga kerakli bo'limlar ajratib olingan shu mavzular o'qitilar ekan. Faqat biz uni o'qitishda ularga kerakli o'sha mavzularga mos ularga bilimiga bog'lab o'qitishni yo'lga qo'ydikda, o'sha mavzularga mos. Va o'shani fit dasturidan foydalanib ko'rsatdik. Yana tasavvur bu yerda sizlar qanaqa kishiga guruhlarga bo'ldingizmi yoki katta bir 50-60 ta studentlar ham bor? Xo'p, demak, biologiya yo'nalishiga bordik. Biologiya yo'nalishlarida ikkita patokni tanlab oldik-da. Ikkita patok 70-80 ta bor. 52 ta, birinchi guruhda 52 ta, ikkinchisida 55 ta. Shunaqa. Bittasi nazorat guruhi oldi, ikkinchisini tajriba guruhi qilib oldi. Nazorat guruhida natijalarni oldik, keyin tajriba guruhiga dars o'tib berib, uni keyin baholadik. Nazorat oldik. Unda o'sha o'tirgan mavzularni mustahkamlash yuzasidan nazorat tusha oldikda, keyin baholadik. Marhamat, yana savolga. Yetarli menimcha. Yetarli. O'tiring. Demak, ilmiy rahbar Dilfuzaxon, dotsent Begmatova, kafedra mudirimiz, so'z sizga. Assalomu alaykum, kimning sazonari. Talaba haqida gapiradigan bo'lsam, yoshlar avvalgi oldiga qo'yilgan maqsadga erishdi. Ya'ni biz shunaqa maqsad qo'ygandikda, fanlarni aynan optika bo'limini geologiya, kimyo va biologiya yo'nalishi talabalari uchun integratsiya asosida darslar bilan ishlab chiqish. Mana hozir o'z prezentatsiyada ham ko'rsatdi, haqiqatan biologiya yo'nalishi uchun oq safar degan xolos. Optika bo'limi, lekin bu yerda juda ham katta mavzular bor. Ana shu mavzularni qisqa muddat ichida oq safar ichida talabalarga qanaqa qilib qiziqarli qilib o'tkazib berish kerak. Ana shu bo'yicha darslamalar ishlab chiqib, o'z mustaqil ravishda shu bilan birgalikda ishlab chiqarilgan darslamalarni amaliyotga bevosita o'zi joriy qildi. Juda mas'uliyatli, berilgan topshiriqlarni vaqtida bajarib, o'sha qo'yilgan maqsadga erishdi. O'zi bakalavrdan o'zimizni o'qitganmiz, fizikadan bilimi juda ham yaxshi. Magistr dissertatsiya ishini ham mas'uliyat bilan yondashib qilganligim uchun men mana shu magistr dissertatsiya ishini Ali Bahoga baholagan. Bu yerda boshqacha bo'ldi. Boshida u oldingini tikyapti-da. Şahin için ben koyayım bakalım, şu ağla bakalım. Yaşı koyuyoruz. Yaşı koyuyoruz. Yaşı koyuyoruz. Yaşı koyuyoruz. Bugün, demek ki doğumla fikrini uzgargansız kolla koyduğunuz mümkün. Yok, Abdullah Eyva diyem şu nefes, Abdullah Eyva diyem. Lekin haqiqatan ham harakat qilganda o'sha paytda men yaxshi baholga loyiqman deb ishmas edim. Lekin undan keyin emas harakat qildim. Siz bizdan ikkita narsa olib qoldim. Men o'ylab bilasiz. Rahmat deganingiz uchun. Mo'ldaxon, siz ichki taqdirchi Zofir Mo'ldaxon, sizga marhamat. Ben qarab turishimda kerakli baholar bo'lishi kerak. Boshqa qiyinchilik yo'q. Assalomu alaykum, hurmatli hamisha a'zolari, hurmatli talabalar, hurmatli ustozlar. Men avvalgi dissertatsiyasini eshitdik. Uni
faqat kamchiliklarini gapirmoqchiman. Haqiqatda biologiya guruhiga, biologiya yo'nalishiga oxirgi yillarda umumiy fizikadan ajratilgan dars soatlari juda ham kam. Lekin fizika bilan biologiya sohasini o'zi integratsiyasiga juda ham katta mavzularni kiritib, ularni bir-biri bilan bog'lash mumkin. Men o'zim biologlarga bir necha yil juda ko'p uzoq vaqtdan davrida biologiya, umumiy fizikadan dars berganman. Shu narsani o'zim tatbiq qilganman talabalarga. Avval men shu ishni yaratishda menga ancha ko'p yordam berdim. Bundan tashqari yana u ximiya bilan, ximiyadagi mavzular bilan umumiy fizikadagi mavzularni integratsiyasi ustida ham ishladi. Men bitta guruhimga shu ximiya yo'nalishida o'zi bitta bir marta dars ham o'tib berdi. Men o'zim ishtirok qildim uni darsida. Qanaqa o'tgani, kamchiliklarini gapirib berdim. Shunga qaramasdan endi dissertatsiyaning ichida ba'zi bir imlo lug'atlar, lug'atli xatolar mavjud. Undan tashqari yana boyagi informatsion haligi PET dasturlarini boshqa yana mavzularga ham tatbiq qilganlarida undan ham chiroyliroq chiqqan bo'lardi ishlari, chunki ular ikkita bilan uchtami shunaqa mavzuga tatbiq qildilar. Atab o'tib 15-20 ta mavzuga shuni tatbiq qilsa bo'lardi. Unda ish juda ham undan ham chiroyli bo'lib talabalarga undan ham yaxshiroq effekt bergan bo'lardi. Men dissertatsiya ishini magistrlik himoyasiga loyiq deb hisoblayman va baholarni yaxshi baholadim. Rahmat. Demak, yana bitta taqdimimiz bu Chirchiq davlat pedagogik universiteti professori, fizika matematikadan doktori Tursunov Ikromjon. Shunaqami? Men endi o'zlari yo'qlami? Hamma ma'lumot beraman. Endi bu yerda ishlarni yozganda, mana chiqqan mahsulga savol mana bu. Umumiy kafedrasi deysizlar, bundan 6 yil oldin bizda talab qo'yilgandiki, aytaylik, geologlarga, geologlarga fizikani qanaqa o'qitishimiz kerak. Chunki biz bilgan klassik ko'rinishdagi o'qitish juda yaxshi, hech qanaqa e'tiroz yo'q, ayniqsa bu tashqi nimaga, lekin ularning talabi ana shu bugungi kunda talabdan kelib chiqqanda o'sha aynan geolog, kimik, geolog va boshqaga nisbatan fanda ya'ni bizda tomonidan o'qitilgan fanda ulardagi hodisalarga bog'lab birinchi kursda o'qitiladi, birinchi kursdan bog'lab beriladigan bo'lsa yana maqsadga muvofiq bo'ladigan qarash bor edi. Bu bo'yicha juda ko'p turli xil qarashlar bo'lgan, katta a'zolar bo'lishdi. Hattoki biz o'sha geologlar uchun fizika degan kitoblarni ham tarjima qilganmiz ingliz tilidan turib. Lekin baribir keskin o'zgarish bermagan, lekin men bugun mana shu yillar ichida birinchi marta aytaylik, sal real ko'rib yoki ma'lum bir yondashuvlar, ma'lum bir tahliliy asoslangan yondashuvni ko'rdim. O'shaning uchun eng a'zolarda mana shu talabalarim qilgan mehnatini. Chunki qolganlari bo'lgan xizmat ishlari bo'lgan, lekin bular umumiy gapdan iborat bo'lgan, to'g'rimi? Bu yerda aniq yondashuvlar bor, aniq tahlil. Bekorga so'ramadik, nega 40 minutdan keyin e'tibor pasayadi, nega masalan nimaga, yoki nechta aytaylik terminlar. Mayli, xo'p, bu yigitimiz real ish bo'lgan uchun 10 ta olganda, 5 ta olganda, agar uni klassifikatsiya qilib qolsalarda, ro'yxatni mana bu yerga qo'yganda, hali ruscha tilida levi pravi deydi, o'ng tomonga bu, chap tomonga buni qo'yganda, darrov mutaxassisligi ko'rinadi. Shunda osonroq bo'ladi. Lekin agar davom ettirsa, bizlarda oldimizga qo'yilayotgan yondashuvda, ya'ni falon o'qitishdagi yondashuvni ko'rsatib beradi, yechimini topadi bu dedi. Chunki men bularni bu yerdagilarni xabar bo'lmayman, misol uchun ximiklar, ximiklar uchun spektroskopiya degan kitob yozgan. Yoki biologlar o'zi bu kitoblarda yoki u fanlarni aytaylik fizika o'qitish kerak. Fiziklarni sohasi. Biz ularga borib mana shu narsani o'qitishni olishimizda va ulardan ko'ra yaxshiroq mutaxassislarni berishimizni istabda bersak, bizga qo'shimcha soat, qo'shimcha ish yoki mana bu yerda yana yoshlar topib olishga imkon paydo bo'ladi. Shuning uchun bunaqa ishlar biz aytaylik real bu tartibdagi ishlarni qo'llab-quvvatlashimiz kerak. Rahmat, rahmat, sog' bo'ling. Muhokamaga o'tamiz, yana kim chiqmoqchi? Marhamat. Yo'qmi? Sizga yakuniy so'z. Barcha fakultet ustozlariga rahmat aytmoqchiman, chunki bu yerda bakalavrda ham, magistraturada ham o'qidim. Har birta ustoz menga juda ko'p ma'lumotlar bergan. Hech qachon oldiga borsak, masala yechish yo'q, nimadir ma'lumot
so'rasak, doim birga o'tgan, vaqtini ayamagan xos bo'lgan har bir ustozga, har bir kafedradagi har bir ustozlarga va xususan mana shu boshqa tashkiliy ustozlar, dekanatdagi g'ulabalarga ham hattoki hamma jihatdan bizga yordam berdi. Endi hammasiga rahmat aytmoqchiman va ilmiy rahbarimga ham alohida rahmat aytmoqchiman, chunki ilmiy rahbarim bilan men bilaman o'sha kafedrada kechgacha qolib ishlagan kunlarimizdan bo'lganda kechga mana yerda birga ketganmiz. O'sha mavzumizda qolib ketmasin, shuni endi bir boshladik, oxiriga yetkazaylik shu bo'lgan deb o'sha oxiriga yetguncha qorong'i tushishiga qaramasdan mana shu yerda birga bajarib keyin ketganmizda. Shuncha ilmiy rahbarimga juda katta rahmat aytmoqchiman. Qolgan barcha ustozlarga katta minnatdorchilik bildirmoqchiman. Rahmat sizga, muvaffaqiyat kelasi ishlaringizda. Rahmat sizga. Keyingi ish o'tamiz.